Ahvolingizlar yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Ben bugun 10 aprel, haftani 4 kuni Beruniy mashina bozoriga keldik. Beruniy mashina bozorini narx navolarni tushirib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Kanalimizga obuna bo'lib, подписаться ni bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Ko'p bo'lmasa mashina bozorini boshladik. Hurmatli obunachilar, videomiz ikki qismdan yo uch qismdan iborat bo'ladi. Beruniy mashina bozor. Xo'p, Nexia 1 Solishtiramilyorang. Motor yaqinda remont bo'ldimi? Remontlanmadı elma. Ha, remontlanmadimi? Nexia 1. Пробег 495 ming. Чехол poliklari bor. Metani bormi ular? Metan var abi. Qanchalik metan? 90lik metan bor, ha? Yili necha buni? 2002. 2002, ha? Balonlari toza ekan. Allah taza. Toza balon qo'yilgan ekan. Kraskalari bormi? Kraskalari bormi? Kraski mayda chuyda. Mayda chuyda bor, ha? Chirigi. Ular yo'q lekin garantiya. Yo'q. Puli necha so'm? Bu 43 aytiladi. 43. Bahosi. Ha. Kelishiladi. 38 lar berilaman naqd pulga. Kelaversin, gaplashamiz. Telefon nomerlar 90dan 90dan 724 724 09 09 43. Yaxshi. Spark mashinalardan tushirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Yili necha bu, Murat? 19. 2019. 115 ming yurgan. Ha. Чехол poliklari bor. Mana shunday, hurmatli obunachilar, salonlari законный, аккуратный. Kraskalar bormi? Metani bor, 4 bo'sh baloni bor, orqanggi krelda пятно si bor, aryan tarafda. Ha, пятно bor. Ha, bir qarish yerimda, ishorimda. Ha. Balonlar toza. Metani 65 lik bo'lsa kerak ekan. Ha. Ha. Motorni ko'rsatib bera olamizmi? Bu Hurmatli obunachilar. Valloh. Puli necha so'm bu? Puli 90, 90. kelishamiz. Kelishadigan yeri bor, ha. Ha, kelishamiz. Sen avtokredit ham chiqarib beraveramiz. Yetmaganda qarasharmi? Mendan bir oy qarashib bilamiz, ko'p. Telefon nomeringiz? 94 706 42 42. Bir 15 millionlab puli bo'lsa, Kreditga chiqadi, ha? ha, 15 larda. 2 million 700 dan ham chiqib boradi. 2 million 700 dan oylik to'lovi chiqadi ekan. Ha, 15 million bilan. Yaxshi. Cobalt mashinalardan tushirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Yili necha bu, Murat? Assalomu alaykum. 20. 20. Balonlar toza. Kraska bormi, yo'qmi? Kraskasi. Yo'q, kraska. 88 mingmi? 88 ming. Шумка bor ekan, ha? Источный фар. Ha, farlar qo'yilgan. Orqasini ochib, ko'raylik metallarni. Nechalik bu? Metan 100. 100, ha? Yoqlar шумка qo'yilgan ekan. Полный шумка bosilgan mashina. Ha, zo'r bu. Pul necha so'm bu? Bahasi 128 deyapmiz. 128. Naqd yuzlarga bitami? Yo'q. Nechaga bitadi? Tilga o'tamiz, ustida gaplashamiz. Kredit bor, yetmaganda qarashar. Bo'ladi. Hammasidan bor. Telefon nomerlar? Telefon nomer 90dan 90 dan 590 590 27 77. 27 77. Ha. Telefon qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Аккуратный mashina, mana tayyor. 2020 Sparkdan ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Balonlar toza balon qo'yilgan. Bunda ham шумка bormi? Ha, шумка bor, tonirovkalar urilgan. Разрешение si bor. Aha. To'lik чехол lari bor. Hurmatli obunachilar. Подогрев сиденья. Ha. Подогрев сиденья, hamma narsasi bor. Mana farlar qo'yilgan ekan. To'rt balon paket. Onun краска qanday? Краска родной. Родной 100%. Peshga kirib olaveradi. Пробег i ham краска si. Metani bormidi uni? Propan to'rtinchi paket. To'rtinchi поколение propan qo'yilgan. Tabletka deyiladimi? Ha, tablet. Запаска balon ayni shu. Ha. Qancha so'm buni? Bahosini 100 deyapmiz, kelishib beramiz. 100 million so'm. Bugun договор anday bank bormi? Yetmagandan qarashar. Kredit bor, yetmaganda qarashamiz ozroq. Barter bor. Ha. Qanday mashinalar barter bor? O'zbekiston mashina bo'lsa, barterga beramiz. Telefon nomerlar? Telefon nomer 90dan 660 660 22 44. 22 44. Yaxshi. 2023 yil Gentra'dan tushirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Xo'p, balonlardan boshlasak, balonlari toza balon qo'yilgan ekan. Eldi orqasi mana toza yaqinda qo'yilgan ekan. Hurmatli obunachilar, salon holatlari chilo чехол poliklari bor. Hurmatli obunachilar, кожа salon, кожа чехол. Qancha yurgan, брат? 40 ming пробег. Краска lar bormi? Yo'q, ha? Obunachilar. Puli necha so'm buning? 150 so'm. 150. Yetmagandan qarashar, kredit barter. Ha, shu narxda. Narx, ha? Telefon nomerlar? 90lik. 90dan 703 703 63 64. 63 64, ha? Metallari bor поколение. Nechalik metani? 80. To'rtinchi поколение, ha? Yaxshi, rahmat. 2014 yil Nexia 2dan tushirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Balonlari shunday. Qancha yurgan, брат? 200 mingga yaqin. 300 mingday yurgan. Чехол poliklari bor. Orqasini ochaverasizmi? Orqasi ochilmadi shu. Ochmadi. Hozir ochacak bo'ldim. Mashina полный шумки. Шумка si bor. Hurmatli obunachilar. Orqasi ilik ekan. Краска lar bormi, yo'qmi? Краска chirik joylari ishlangan. Chirklar ishlangan, boshqa yeri toza. Ha, puli necha so'm? U 60 deymiz, kelishamiz. 60 million so'm. Barter, sarter hamma narsa bor. Kredit bor axir, ha? Bor. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomerlar? 99dan 99dan 241 241 90 93. 90 93. Ha, hurmatli obunachilar, Nexia so'rab berganlar bor edi. Jo'natib qo'yasizlar aka ukalaringizga. 2015 yil Sparkdan ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Qancha yurgan, брат? 294 bo'ldi. 294 ming yurgan. Чехол poliklari bor, video registratorlari bor. Mashina orqam. Balonlar toza. Краска lar bormi, yo'qmi? Краска bor, aynaqda kirilish yuzida удар yo'q biroq. Ha, удар yo'q. G'altak. Metallari bormi? Bor. 65lik chiqadi. Ava. 4 balon diski новый. Uydalar. Puluncha so'm? 70 dan kelishib beraman. 70 dan kelishiladi. 60lar bitaman naq pulga. Yo'q, 60 dan yuqori. Bitmaydi. Kredit barter Bor. Hammasidan bor. Yetmaganda qarashar. 70 endi qarash bir 10 kun, 15 kungina ko'p qarashaman. Telefon nomerlar? 99lik 026 36 14. Hurmatli tomoshachilar. Beruniy Moto. 2017 yil stokdan ko'rsatib o'tamiz, hurmatli tomoshachilar. Balonlar toza. Bo'sh balonlarda. Ha, toza qo'yilibdi. Polik bor, chexollari yo'q ekan. Hurmatli tomoshachilar. Kraskalar bormi, yo'qmi? Kraskasi orqangi krelda bor. Endi. Orqa krelda. Ha, shularida bormi? Ha, bilinib turgan shu ozgina bor deydi. Boshqa yog'ida udar yo'q lekin. Yo'q. Saka disk ekan. Ava, Cobaltniki o'zi yaqinda qo'ydim mana 5 million qo'ydim. Ha. 90 ming yurgan. Пробег 90 ming, ha? Ha. Puluncha so'm? To'la 85 million kelishib beramiz. Kredit barter yetmaganda qarashar. 30 millioni bor odamlar kreditga chiqarib bersak bo'ladi. Oylik to'lovi qanchadan tushar ekan? 3 yil примерно bir 3 million bo'lib boradi. Ha. Telefon nomerlar? 94 706 42 42. 2009 yil Lasettidan tushirib o'tamiz. Balonlari mana shunday holatda. Avtomat ekan, ha, yevro. Chexol poliklari bor. 204 ming. Ha, lyuklar ham bor. Kraskalar родной mi? 100%. Ha. Hurmatli obunachilar, Lasetti so'rab yurganlar bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar. Orqasini ochib berasizmi? Ko'rib olaylik metallar. Yuzlikmi bu? 90 ming. Ha, zapaskalar bor. Chirik yo'q. Chirik yo'q, ha? Garantiya. 1.6 mi bu? 1.8, ha? Puluncha so'm? 80 million so'm. Ja bitadi. Kelishamiz. Ha. Telefon nomerlar? 97 dan 97 dan 474 474 02 66. 02 66. 66. Bunda yetmagandan qarashar barter bor, ha, hammasi. 2017 yil Nexia 2dan tushirib o'tamiz. Cho'xol poliklari bor. Qancha yurgan, brat? 165 ming пробег. Lyuks konditsioner, ha? 1.6 mi? Gibridmi? Motorni ochib beringlar. Konditsionerlar bor. Bor, ishlab turibdi. Arkadaşlar. Kraskalar bormi, yo'qmi? Ha. Lekin страшный yo'q. Puluncha so'm? Bahasi 65 aytamiz. Kelishamiz. 65 million so'm. Tamam. Yetmaganda qarashar, barter. Barter bor. Qanday mashinalarga? O'zbekistonning mashinasi barter ishlayveramiz. Bor, Cobalt bo'lsa. Ha. Telefon nomerlar? Telefon nomeri 93 dan 201 00 55. Ha. Hurmatli obunachilar, Nexia so'rab yurganlar bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar. 2002 yil 07 Jigulidan tushirib o'tamiz. Balonlari yaxshi holatda. Hurmatli do'stlar. 143 ming yurgan, ha? Metani bormi? Propan. Propan, ha? 55'lik kalmasa bak. Motorni ko'rsatib bera olamizmi? Motorni. Motor motor. Ha, 06 ang? Ha. Puli necha so'm? Bu 35 aytdim. 35 million so'm. Endi bularda kredit bo'lmaydigan Ya joy. bularda ondagasi yo'q. Naqd pulga Naqd pulga olgan. Telefon nomerlar 99'luk 99 035 035 23 78. 23 78. 2024 yil Cobalt'dan tushirib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Kraskalar qanday? Shunga yo'q. Polik bor, chexol yo'q ekan. Qancha yurgan bu? 17 ming yurgan, ha? Avtomat. Ha, 4-pokoleniya metan bor edi. Orqasini ochib. O, o'zi ochiladi u. Hurmatli obunachilar. Nechalik metan? Zapaslar bor chiqar, ha? Bu yoq eshinda dedingiz, ha, kraskani? Ko'rdimi? Ko'rdimi? Pul necha so'm? 148 aytib turibmiz. Keshib beramiz. 148 million so'm. Kredit, barter yetmaganda qarashar. Narxi. To'lqin narx. 115 lar bitaman narxi. Telefon aytamiz. Telefon nomerlar 99dan 99dan 959 959 67 03. 67 03. Yaxshi. 2009 yil Matizlardan tushirib o'tamiz, hurmatli tomoshachilar. 3 silindrmi bu? 3. Ha, 3 silindr. Kraskalar qanday? Родной. Chexol poliklari bor. 120 ming probeg. Hurmatli tomoshachilar. Yaxshi, yaxshi. Metanchalik? 65lik, ha? Yaxshi. Pul necha so'm? 45 deymiz. 45 million so'm, ha? Yetmaganda qarasharlar bormi? Qarashamiz, bir ikki. Telefon nomerlar? Telefon nomeri 88'den 88 355 52 28. 52 28. Hamma zat yanında hech qanday tegmagan. Ha, Родной deysiz ku. 2019 yil Cobalt'dan tushirib o'tamiz. Balonlari yaxshi. Chexol bor, ya polik bor, chexol yo'q. 118 ming probeg. Mexanik mashin. Hurmatli obunachilar. Ayarmasang metan gazni bo'sh balon hammasi bor rasxod etadi. Ha, orqasini ochayingda metan ko'ray. Metan necha? 90likmi? 80lik. 80mi? Mana bu bari bor, запаска. Краска bormi, yo'qmi? Краска родной, tekshirib olaveradi ustasini. Ha. So'ng qo'lga beraveradi, tekshirtirib ko'rmayman. Ha, 100% tekshirtirib, ustasini olib kelib. Ha. Quluncha so'm? Qo'lini 118 million aytib turibman, kelishib aytib beraman. Narxga qanchaga bitadi? Kelishamiz ustida, telefonlashaversin. Agar yetmasa bo'lsa, 2-3 oy qarashamiz, O'zbekistonda mashina barter bo'ladi. Avtokreditga chiqarib beramiz. Ha. Kredit qancha bilan chiqar ekan bu? 20 million bilan minib ketadi. Oylik to'lovi qancha? 3,5-4 million kerak. Ha. Telefon nomerlar? Telefon nomeri 97 220 44 77. 2015 yil Cobaltdan tushiramiz, qimmatli mashinalar. Motorni ochaylik. Motorlarni ko'rsatib. Motor hech yeri kuch tegmagan, klapanlar ham tuzilmagan hali. O, zo'rmi? Toza mashina, 100 000 kilometr turibdi. Konditsioner, ABS, hamma narsasi bor. Zo'r ekan. Ballonlar yaxshi. Полик bor, чехол yo'q. 102 ming пробег. Mexanikda mashin. Bun краска si qanday? Tamam, краска родной, tekshirib, ustasini ko'rsatib olaversin hamma yerini. Toza ekan краска lari. Garantiya deb turibdi. Qimmatli obunachilar. Metanchalik mi? Mezani 80lik. 80lik mi? 15lik bo'sh ballon disklar qo'yilib turibdi. Puluncha so'm? Bahosini 103 million aytyapman, 1-2 so'm aytib beraman. Yetmaganda qarashar, barter. Yetmaganda qarashamiz, O'zbekistonda mashina barter bo'ladi. Telefon nomerlar? Telefon nomeri 97 033 44 77.